Assalomu alaykum do'stlar, birodarlar, opa-singillar. Bugungi manzil Farg'ona shahar Davr to'yxonasining oldida 2 qavatli kotej sotilyapti. Uyda holati yaxshi. Akalar, bitta obzor qilaman qo'ldan kelgancha. Bizni qo'llab-quvvatlab bitta like sizdan, xizmatmandan Abdushi. Akalar, boshladik. Kiroverish to'g'rida oshxona bor. Pastki qismidan oshxonadan sanuzelagacha bor. Teva qismida ham uylarimiz bor akalar. Xo'p, uyimiz to'liq pishirishda bo'lgan, dojli qilingan ekan, robotxona mana, robotdan kirasiz. Katta plashatga bor mana. Holati yaxshi. Xo'p, birinchi xona oshxona deyilyapti. Taylar kafil ekan mana. Batimiz endi kladovka, ichida katol-matul ham yo'llari bor ekan. Yo'lagi bor. Romlar akva qilingan, taylari kafil qilingan, dojli qilingan. Xo'p, bu tomondan kirsa bo'lar ekan, mana. Kiramiz. Katta zal. Yaxshilab ko'ramiz. Yo'qsa kelib olamiz. Katta zal. Tevadan holati shu holatda, qandillarimiz bor. Bu tomonda bitta xona bor mana. Birodarlar, kattagina xona. Ha? Laminat pol, duvarlar abo'y, tevalar ajoyib. Katta mehmonxona. Chirog'imiz. Chirog' mashg'ulot ekan, bag'at kuygan ekan. Sanuzel. Birinchi xona, ikkinchi xona bo'lyapti. Üçüncü xona. Sanuzel. Evet, xona. Katta zal. Va yana xona. Balkon. Xona yana bitta. Buni ikkiga bo'lsa bo'lar ekan, birodarlar. Talab qilingan. Atabi isitish sovutish tizimiga ega. Yana bitta sanuzel bor. 3 ta sanuzel bor ekan. Kattagina oshxona. Buni ham ikkiga bo'lsa bo'lar ekan, birodarlar. Holati yaxshi. Farg'ona shahar sentrda 4 sotik 10 xona deyilyapti. Uy sotilyapti. Aslida bu uyning narxi $120,000 deb olmoqchiman. Agar Farg'ona markazida bo'lyapti, 4 sotik 10 xona deyilyapti. Pishirishda bo'lgan. Sevgisi gazi bor. Mahalla tinchligida do'stlar, qo'llab-quvvatlashdan sizdan xizmatmanda qatnashing.